Buyevoning bo'linishi. Turk va Mo'g'ul shamollari ostida qulagan davlat qadimgi Koreya tarixining eng sirli va eng muhim sahifalaridan biri bu Buyevo davlatidir. Buyevo miloddan avvalgi 3-asrda Manjuriyada, bugungi Xitoyning shimoliy sharqiy qismida paydo bo'lgan. U o'sha davrda Koreya yarim orolining eng rivojlangan davlatlaridan biri bo'lib, keyinchalik Goguryeo, Pekche kabi buyuk qirolliklarning ildizi hisoblanadi. Ammo Buyevo uzoq yashamadi. Uning atrofida doim shimoldan shamol esardi. Bu shamol ko'chmanchi turkiy va mo'g'ul qabilalarining yurishlari edi. Aynan shu shamol Buyevoning taqdirini o'zgartirdi. Turk-mo'g'ul bosimi Xunlar davrining boshlanishi miloddan avvalgi 2-asrda Osiyo davlatlarida ulkan kuch Xunlar imperiyasi paydo bo'ldi. Ular bugungi Mo'g'uliston, Janubiy Sibir va Shimoliy Xitoydan tortib to Manjuriya chegaralarigacha hukmronlik qildilar. Buyevo esa aynan Xunlar hukmronligiga yaqin joyda joylashgan edi. Xunlar, ya'ni ilk turkiy konfederatsiya, o'z chegaralarini kengaytirar ekan, Buyevo hududiga kirib bordi. Bu esa davlatni siyosiy va harbiy inqirozga olib keldi. Xunlarning bosimidan Buyevo ikki tomondan siqila boshladi. G'arbdan Xunlar, ya'ni ko'chmanchi turkiy lashkarlar, shimoldan esa Donghu va Wuhan, ya'ni proto-mo'g'ul va Manchu qabilalari edi. Buyevoning ikkiga bo'linishi miloddan avvalgi 1-asrga kelib, Buyevo ichki tartibsizlik orasida qoldi. Xunlar mamlakatining shimoliy qismini egallab oldilar va o'zlariga bo'ysundirdilar. Bu jarayondan keyin Buyevo ikki bo'lakka bo'lindi: Shimoliy Buyevo va Sharqiy Buyevo. Buyevoning eng mashhur shahzodalaridan biri Chumong hisoblanadi. U Buyevo saroyidagi taxt vorisi hisoblanib, ichki hasad va fitna tufayli mamlakatni tark etishga majbur bo'lgan. U bilan birga bir guruh sodiq lashkarlar ham shimoldan janubga qarab yo'l oladi. Ular Yalu daryosi bo'yida yangi davlat Goguryoga asos solishadi. Bu Goguryo keyinchalik Koreya tarixining eng qudratli qirolligi aylanadi. Chumong o'z davlati orqali Buyevoning ma'naviy merosini davom ettirdi. Biroq Buyevoning o'zi asta-sekin tarix sahifalaridan o'chib ketdi. Buyevoning so'nggi nafaslari Shimoliy Buyevo Xunlar nazoratida o'z mustaqilligini butunlay yo'qotdi. Uning xalqi turkiy va mo'g'ul qabilalariga singib ketdi. Sharqiy Buyevo esa uzoq yashamadi. U ham milodiy 1-asrda Goguryo tomonidan bosib olindi va butunlay yo'qoldi.